Assalomu alaykum, Korona Medline tibbiyot markazi. Bizni klinikamizda barcha mutaxassislar bor. Albatta, bemalol kelsangiz bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Andijondagi eng zo'r mutaxassislarning ish soatlari va qabul narxlari. Ikkinchi qism. Begmatova Muhayyo Madaminovna, 30 yillik tajribaga ega ginekolog. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha soat 8:00 dan 15:00 gacha. Ko'ruv narxi 80 ming so'm. Abdurasulov Shuhratjon Abdumanopovich, 25 yillik tajribaga ega nevrolog. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha soat 8:00 dan 14:00 gacha. Ko'ruv narxi 60 ming so'm. Hayotullo Qambarov, 40 yillik tajribaga ega lor jarrohi. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha. Ko'ruv narxi 60 ming so'm. Har juma kuni ko'ruv bepul. Mametov Oybek Suyumboyevich, 30 yillik tajribaga ega koshvenerolog. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha soat 8:00 dan 14:00 gacha. Ko'ruv narxi 70 ming so'm.